assalomu alaykum sizlar bilan asadulloh rahimov bugun javada qanday qilib tasodifiy raqamlar chiqarishni o'rganamiz tasodifiy raqamlar kelishi uchun biz avvalo random klassini ya'ni random sinfini import qilib olishimiz kerak ko'rib turganingizdek oldin ham aytgandim inteljy platformasi bizga avtomatik ravishda kerakli klasslarni import qilib beradi agarda biz import funksiyasini yoqib qo'ygan bo'lsak agarda sizda avtomatik ravishda bularni import qilinmayotgan bo'lsa qanday qilib intelza platformasini moslashtirish videoyimizni darsligimizni ko'rib olishingizni iltimos qilgan bo'lardim ho'p hozirgi darsimizga qaytadigan bo'lsak random klassini raqam olamiz tasodifiy raqam ya'ni t raqam deb olaman tasodifiy raqam yangi random demak biz t raqam bu random klassimizni obyekti bo'lib qoldi random klassimizni obyektini olib oldik va for ya'ni for siklini qurib olamiz for aytamizki integer sanoq kerak bizga sanashimiz kerak esingizda bo'lsa for sinteksi shundan iboratki forni yozamiz kavs ichida birinchi bo'lib ya'ni bu nuqta vergulgacha bo'lgan ishimiz ya'ni bir buyrug'imiz yoki parametr deb olsak ham bo'ladi deganmiz bu parametrimiz qaysi sondan boshlashni belgilab olyapmiz demak noldan boshlaymiz va ikkinchi bo'lib qayerda tuyashini nechi nechi bo'lsa keyin ichiga kirishini ya'ni test uchun holat berib olamiz bizni test uchun holatimiz sanoq yoki o'nda o'ndan kichik bo'lsin yoki teng bo'lsin bu belgimiz esingizda bo'lsa teng yoki ki kichik va oxirgi bo'lib qiladigan ishimiz har safar aylanganda sanog'imizni necha martalab oshiramiz sanoq bir martadan oshiramiz va shu yerga yangi veriable ochib olamiz va bu, buni son deb olamiz qandaydir raqam qandaydir son endi t raqam obyektimizni ya'ni tasodifiy raqam uchun ochgan obyektimizga next int metodini ishlatamiz bu yerga esa nechigacha bo'lgan tasodif raqam kerak ya'ni random raqam deyiladi random klassimizdagi random raqam kerak ya'ni e, nechidan nechini orasidagi taxminiy raqam bo'lishi kerak misol agar biz birdan ikkigacha bo'ladigan bo'lsa yoki bir chiqadi yoki nol chiqadi agar birdan beshgacha deydigan bo'lsak yoki nol chiqadi yoki bir chiqadi yoki ikki chiqadi uch chiqadi to'rt chiqadi shuni orasidan birontasini tasodifiy ravishda işte, xohlagancha hech qanday bir tartibsiz xohlagan e, raqamini olib oladi bizni programmamiz endi songa deylik beshtagacha de bo'lgan e, sonni berish kerak ya'nibo birdan boshlab boshlab beshgacha bo'lgan sonlarni chiqarish kerak xohlagani ya'ni, birden başla, birden başla olgen, yani adı, o'n marta aylanadi o'ntani ichida birdan beshgacha bo'lgan sonlar bo'ladi biz qaysi birimni bilmaymiz doimo besh chiqaradi deyolmaymiz doimo to'rt chiqaradi deyolmaymiz har xil har safar har xil chiqadi o'n marta aylanishi rost ə, bu tomonga hech aralashmayapmiz hozircha gapirayotgan joyimiz bu ya'ni beshgacha bo'lgan sonlarni taxminiy ravishda chiqaradi va saut qilamiz sonni chiqarh iltimos qilib sinab ko'ramiz ko'rib turganingizdek to'rt bir nol bir nol bir ya'ni bu yerda hammasi tasodifiy yana bir marta qaytarishimiz mumkin eslab qolgan boshda 3 ta raqamni eslab qolsak ham 410. demak shu raqamlarimiz almashish kerak ko'rib turganingizdek butunlay boshqa raqamlar 044. 044 buni ham eslab qolaylik yoki o'rtasidan olaylik mana 2 oxiridan 002. qayta tekshirib ko'ramiz 242. ko'rib turganingizdek har bir raqam tasodifiy ravishda hech qanday bir tartibsiz tarzda berilyapti Xo'p, buning uchun biz bu yerga qarashimiz kerak asosiy bugungi o'rganayotgan mavzuyimiz bugungi olayotgan darsligimiz bir bir ma'lumotimiz shu qatorda bu yerda biz noldan to'rtgacha degan bo'lyapmiz agar biz rendom klassini ishlatmoqchi bo'lsak bilib qo'yishimiz kerakki umuman umuman barcha sohada sanashimiz birdan boshlansa bizni dasturlash sohamizda 0 dan boshlanadi buni eslab qolisharni şey, iltimos qilgan bo'lardim har bir sohada birdan boshlansa bizda noldan boshlaydi biz bu yerda beshni beryapmiz lekin kompyuter shunday tushunadiki noldan boshlab sanaydi ya'ni beshta son bo'lishi uchun biz bu yerga beshgachaemas beshda deb olsak ham bo'ladi ya'ni nol bir ikki uch to'rt shuni o'zi beshta son bo'lyapti sanab ko'rsangiz nol bir ikki uch to'rt shuni o'zi beshta son bo'lyapti a biz birdan boshlab sanashni aytmoqchi bo'lsak uning uchun bu yerga shunchaki birni qo'shib qo'yamiz shu bilan muammomiz hal ko'rib turganingizdek bu yerda nollar ham chiqyapti lekin umuman besh degan son chiqmadi besh degan son chiqmadi o'ntani ichida de besh degan son chiqmadi endi umid qilamizki chiqadi ho'p ko'rib turganingizdek besh soni shu va nol soni endi ko'rinmayapti chunki birdan boshlab sanayapti bir man yana yana bir qator qaytarib olamiz avvalo random klassini import qilib e, random klassni obyektini ochib oldik va uni nomini tasodifiy raqam ya'ni t raqam deb oldik va for lupini ko'rdik for siklini ochib noldan boshlab ya'ni bu yerda nechadan boshlashimiz va sanoq o'nga yetguncha aylanishini buyrug'ini berdik va har safar aylanganda sanoq bittadan ko'payib ketishini aytdik va integer son veriblini ochib oldik son veribliga esa tasodifiy raqamdan necha olsak shuni soldik ya'ni buni quti deb olsak tasodifiy raqam ya'ni beshgacha bo'lgan tasodifiy raqamlarni bu yerdagi berayotgan buyrug'imiz shu beshgacha bo'lgan tasodifiy raqamni ol degan buyruq deb hisoblashimiz kerak shu buyruqdan chiqqan raqamni ya'ni nol yoki, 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 yoki ge bir yoki 2 yoki 3 yoki 4 ni sonning ichiga solish kerak endi biz bu yerda 1 ni qo'shib qo'yganimiz uchun 1 dan boshlab 5 gacha, ya'ni 5 ham shu qiymatlar orasiga kiradi va oxirgi bo'lib shu qaysi sonni olgan bo'lsak ham qaysi tasodifiy sonni 5 gacha bo'lgan qaysi tasodifiy sonni olgan bo'lsak ham shuni konsolimizga chiqarib berish kerak bu metodlarni va bu klasslarni eslab qolishingizni yaxshiroq o'rganib yana bir ikki o'zinglar videoni qaytib ko'rib olishlarini iltimos qilgan bo'lardim keyingi darslarimizda va bundan buyog'iga nima qaysi darslarda o'tgan bo'lsak shularni ishlatgan holda ya'ni sizlarni biladi deb asoslangan holda boshqa darslarimizda o'tamiz foydali bo'ldi degan umiddaman hozircha shu şu...